Biz mana bunaqa narsani короче hozir ko'rsataman. Mana bu Ender Dragon betga borishni yo'lini ko'rsataman. Mana bunaqa portalni olasizlar. Sizlar o'ylaysizlar, boshqa bilmaydilarga aytyapman. Sizlar o'ylaysizlar, mana bunaqa qilib xohlagancha qo'yish mumkin deb. Yo'q, mana bunaqa qilib xohlagancha qo'yish mumkin deb o'ylaysizlar, lekin u bo'lmaydi. Hozir ko'rsataman. Va mana qo'yamiz. Qo'yamiz. Mana bunaqa bo'lib qolmaydi. Nima edi? Yonmay qolmaydi. Yonmay qolmaydi. Qolmaydi. Endi shuni to'g'ri qilishni yo'li va mana ko'rib chiqinglar. Qotib qoldi. Va mana uchtasini bu yerga, uchtasini mana bunaqa manka qilib mana bunaqa qilsanglar, короче, o'xshaydi. O'xshasa like bosinglar, obuna bo'linglar. Maqsadimiz 100 obunachi. Yuzimni ham ko'rsataman, videolar ham ko'p chiqadi. Va mana yozgacha 50 ta obunachi yig'aylik, hech bo'lmasa. Mana yondi va unga kirsanglar, mana bunaqa bo'lib chiqadi. Meniki beta versiya va mana bunaqa narsalar paydo bo'lasizlar. Yoki tashqarida yoki ichda. Va mana bunaqa Ender Dragon betga kirasizlar. Oddiy выживаниеda buni olmasanglar ham bo'ladi. Mana buni laqtirib topsanglar ham bo'ladi. Mana kristallarni sindiramiz. Kelinglar, shu videoda Ender Dragon'ni kreativda o'ldiramiz. Ve bosilmay qoldi. Qani kristal olib beray. Endi bemalol kristal qo'yamiz. Va mana endi Ender Dragon'ni o'ldirish kerak. Joningni ol. Ay, ketkazmayotgani. Uchib ketyapti bu. Ha mayli. O'ldiramiz qilich bilan. Come on, Albaret. Albaret. Men shunaqa ismini yoddan chiqarib qo'yaman men o'zi. Minecraftni ko'p o'ynayman, ammo yoddan chiqaraman nimagadir. Yoki ko'p ishlatmaganimga durman. Yo'q, yotoqxona shu bilan portlatish kerak. Ko'p jon oladi bu. Va mana portlatib tashlaymiz. Menga baribir buzaveraman bu narsani. Portlatamiz, portlatamiz, portlatamiz. Va yana portlatamiz. Hozir portla, portla, portla. Qolganini qo'l bilan yengaman. Do'stlar, hozir bitni ana unaqa so'qib tashlay. Va mana, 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 mana. Buni sindiramiz. Buni ham sindiramiz. Va bo'ldi. Mana bet qoldi. Kamon bilan ham o'ldirish mumkin, lekin mayli. Va bo'ldi, o'ldi. Do'stlar, va bo'ldi. Hozir nechta daraja ekanini ko'ramiz. Shu jolliga o'tib va mana tik 65 ta daraja. Mana ko'ringlar. Ender Dragon'ni o'ldirdik. Albatta va shunaqa Ender Dragon'ni mayagini ham olamiz. Va mana Ender Dragon EGG deb qo'yibdi. Shu mayagi va mana hammaga xayr do'stlar, shu video bo'ldi. Portalni qanday yoqishni ham bilib oldinglar. O'xshasa like bosinglar, obuna bo'linglar va yozning oxirigacha, yozgacha 50 ta obunachi bo'laylik. Iltimos do'stlar. 100 ta obunachi bo'lsam, o'zi yuzimni ko'rsataman. Shuning uchun obuna bo'linglar do'stlar. Va video tugadi.